Hamma yoq chang. Manga qarang, kelinposhsha, kuni bilan nima qildingiz, a? Kecha qilgan ovqatingizni сразу bildim man, доставка qildirgansiz. Chuchvarangizni hech ham siz qilmagansiz. Man sizni bilaman ovqatingizni. Bola boqdim deb bahona qilmang. Biz ham bola boqqanmiz, biz ham mana to'rtta bolani boqib qo'yganmiz. Na uyga eplisiz, na ovqatni eplisiz. Qachon qarasa, доставка qildirasiz. Biz ham payti доставка bo'lmagan, ertalab 4dan turib qatlama qilardik, sigir sog'ardik. Nima qilyapsizlar sizlar? Telefon, telefon, telefon faqat. Ovqatlaringiz bemaza. Nimaga bemaza? So'ng hammasi доставка qilingan. Manchi bo'ldi уже, toqatim toq bo'ldi. O'g'limga yetaman deb uyingizga bir haydab borsin, ota onangiz bilan gaplashaman, boshqacha gaplashaman. Mana bu changga qarang. Mana nima bu, a? Chang. Pardalarimni qarang changligini. Nima ish qildingiz o'zi? Bir kunlik qilgan ishingizni qarasam, umuman ish qilmagansiz. Mani xonamga kirmagansiz ham даже. Qaynonam dietada, ovqat mana shunaqa qiladimi? Sizlarni ham qizlar, kelininglar shunaqami, a? Salki доставка qilaveradi. O'zi qo'li singanmi? O'zi ovqat qilsa bo'lmaydimi? Hamma narsa доставка.